Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görülmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərini görüşünlərini qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibiga əlaqədar ən mühim xəbərlərini huzuruna sunumuz. Qənəmizdə qıtaqlar ekranımız olsun. Xitay cəza lageri səbəblik Venetsiya ko'rgazmasidan çekindi. Xitayning İtaliyada turishliq bosh elchixonasi davomlashayotgan xalqaro san'at va madaniyat ko'rgazma musobaqasidan chekindiganligini e'lon qildi. Amerika ovozining 1-iyundagi xabarida bildirilishicha 22 may 18 navbatlik Venetsiya binokorlik ko'rgazmasi rasmiy ochilish paytida Xitoy elchixonasi bayonot e'lon qilib, ko'rgazmaga Sharq Turkistondagi jazo lagerlari ko'rinishining loyihaga kirgizilganligini, bu sababli o'zlarining musobaqadan chekinishni qaror qilganligini bildirgan. Venetsiya axborot idorasi Amerika ovozining Xitoy elchixonasining musobaqadan chekinish to'g'risidagi savoliga javob bermagan. Venetsiya ko'rgazmasi har 2 yilda bir o'tkaziladigan xalqaro san'at festivali bo'lib, dunyoning har qaysi joylaridagi o'xshamagan san'at va madaniyatlarni namoyon qiladigan sahna sifatida xizmat qiladi ekan. Venetsiya qo'shilliq ko'rgazmasining xalqaro binokorlik ko'rgazmasi sonsiz yillarga beg'ishlangan bo'lib, markaziy ko'rgazma shundaqli davlat saroyi ko'rgazmasini o'z ichiga oladi ekan. Xitoy elchixonasi norozilik bildirgan ko'rgazmaga binokorlarni o'ldirish, Sharq Turkistondagi lager to'rini tekshirish deb mavzu qo'yilgan 30 minutlik ko'rinish loyihasi qo'yilgan bo'lib, bu orqali Xitoyning Sharq Turkistonda ta'sis qilgan jazo lagerlarining sharoiti ustida izlangan va lager ahvoli tunishtirilgan. Ko'rgazmaning binokorlik ustasi Alison Keling bu qisqa ko'rinishda binokorlik ustalari, jurnalistlar va sonliq ma'lumot tadqiqotchilarini o'z ichiga olgan mutaxassislarning hamkorligi bilan Xitoyning Uyg'ur va boshqa millatlarni xo'rlash qilmishiga doir qimmatli muhim tushunchalar berildi degan. Gollandiya tashqi ishlar ministri Xitoy xakerlaridan andisha qiladiganligini bildirdi. Gollandiya muavin bosh ministri va tashqi ishlar ministri Wopke Hoekstra Gollandiyaning Xitoy xakerlarining hujumidan andisha qiladiganligini bildirdi. Wopke Hoekstra 30 may Xitoy tashqi ishlar ministri Chingang bilan Beijingda o'tkazilgan birlashma axborot e'lon qilish yig'inida Xitoy xakerlari masalasiga bo'lgan andisini bildirib, biz Xitoyning tashqi aralashish harakatiga emas, balki Xitoydan kelgan to'r hujumiga bakrak ko'ngil bo'lamiz dedi. Bildirilishicha, Hoekstraning mazkur so'zlari Xitoy to'ri hujum qilishdan bir necha hafta ilgari aytilgan bo'lib, navbatda Gollandiya yangi o'zak texnikasining Xitoyga sotilishini to'xtatadigan yangi eksport cheklamasini e'lon qilgan bo'lib, odatda bu Xitoyning Gollandiyadan o'ch olish harakatining biri deb qaralgan. Gollandiya axborot organi yaqinda e'lon qilgan dokladida ba'zi davlatlarning Gollandiyaga to'ri hujum qilib, cho'ng tahdid paydo qilganligini o'tirg'a qo'ygan bo'lib, Xitoy to'ri hujumi qo'zg'agan davlatlar tizimligida bor ekan. Hoekstra so'zida yana xuddi Xitoy o'zining yadrolik manfaatini qo'g'diganga o'xshash, bizning davlat bexatarligimizni qo'g'dash majburiyatimiz bor degan. Ma'lum bo'lishicha, Gollandiyadagi o'zak ishlab chiqaradigan asosli uskuna ishlab chiqaruvchi ASML shirkati nishon ostida bo'lib, Gollandiya istixborot organi shirkatning bilim mulk huquqiy va texnikalik uchurlarini o'g'irlashni maqsad qilgan Xitoydan kelgan to'r hujumining ko'p xil holatlarini bayqagan. Gollandiya taratqullari 2-oyda Xitoyda ishlagan bir xizmatchining optikalik o'yma mashinasidan sonliq ma'lumot o'g'irlaganligini xabar qilgan edi. Amerika Huawei'ga Amerika texnikasini sotishni chekladi. Amerika Xitoy telegraf magnati Huawei'ga Amerika texnikasini sotishni butunlay cheklaydiganligini oshkorladi. Amerika ovozining 2-iyundagi xabarida bildirilishicha, Amerika savdo ministrligi Huawei'ga Amerika texnikasini eksport qilmoqchi bo'lgan har qanday Amerika shirkatlariga ijozatnoma berishga bo'lmaydiganligini uqtirgan. Amerika bexatarlik xodimlarining aytishicha, Xitoy shirkati Huawei Xitoyning josuslik ishlariga yordam qilib, Xitoyning josuslik harakatlarini osonlashtirdi ekan. Ammo Huawei bo'lsa josuslik harakatiga qatnashganligini rad qilib kelmoqda. 2019-yili Trump hukumati Huawei'ni embargo yurgiziladigan shirkatlar qatoriga kirgizib, Amerika texnika eksportiga qattiq cheklama qo'ygan bo'lsa-mu, ammo savdo tarmoqlari Intel qatorliq bir qism shirkatlarga yuqori sur'atli 5G telegraf to'ri bilan munosabati bo'lmagan texnik uskuna shirkatlariga davomli eksport ijozatnomasi tarqatib bergan. Pul muomala vaqt kezdi oldingi yili e'lon qilgan dokladida Biden hukumatining YMTC'ni tekshirish orqali Xitoy shirkatlarini ilg'or aqliy iqtidorli yanfullarni o'z ichiga olgan Amerika texnikasi bor o'zak bilan ta'minlab, Amerikaning eksport kontrol qilish qonuniga xiloflik qilganligini bildirgan. Xitoy mudofaa ministri Tayvanga kuch ishlatishni chetga qoqmaydiganligini ta'kidladi.
Xitoy mudofaa ministri Li Shangfu Tayvan bilan birlashish uchun kuch ishlatishni chetga qoqmaydiganligini bildirdi. Li Shangfu Osiyo Tinch okean rayonining eng muhim bexatarlik munbiri bo'lgan Shangri-La dialog yig'iniga qatnashish uchun Singapurga kelgan bo'lib, Xitoyning Tayvan bilan tinch birlashishini qo'llaydiganligini ta'kidlagan va zarur tepilganda kuch ishlatishni chetga qoqmaydiganligini bildirgan. U so'zda yana navbatda Tayvanda hokimiyat yurgizayotgan Demokratik taraqqiyot partiyasi doiralarining mustaqillik uchun boshqa davlatlardan yordam olishining qabul qilinmaydiganligini bildirgan. Xitoy mudofaa ministrligining bayonotchisi Tang Kefining yig'indan keyin Singapurdagi matbuotlarga bergan bayonotiga asoslanganda Li Shangfu Xitoyning Tayvan bilan tinch birlikka kelishini qo'llaydiganligini, ammo ularning kuch ishlatishini butunlay chetga qoqmaydiganligini ta'kidlagan. Bayonotchi Tang Kefi biz tinch ittifoqlashish uchun butun kuchimiz bilan tirishamiz, ammo navbatdagi Tayvan doiralarining Tayvanning mustaqilligi uchun tashqi qo'llashni izlashiga va tashqi kuchlarning Tayvanni Xitoyni qo'rshash uchun ishlatishiga hargiz yo'l qo'ymaymiz. Shundaqla buning uchun kuch ishlatishni nazardan saqit qilishga va'da bermaymiz degan. Xitoy mudofaa ministri bexatarlik munbirida qilgan so'zida yana Singapur va Sharqi Janubiy Osiyo ellari ittifoqiga a'zo boshqa davlatlarni Tayvan masalasida Amerika va uning ittifoqdoshlari bilan bir safda turmasligi kerakligi to'g'risida ogohlantirish bergan. Fransiya Kengash palatasi Xitoyga qarshi taklif loyihasi ma'qulladi. Fransiya Kengash palatasi Uyg'ur majburiy amgaki orqali ishlab chiqarilgan mahsulotlarning import qilinishini cheklash talab qilingan taklif loyihasini ma'qulladi. Fransiya Xalqaro radiosining xabarida bildirilishicha, 1-iyun Kengash palatasida 144 ovozning qo'llashi bilan ma'qullangan mazkur qonun taklifiga imzo qo'yuvchilar bu qadamning bak kechikib ketganligini bildirishgan bo'lib, Yevropa ittifoqidagi a'zo davlatlarning mahsulotning majburiy amgak mahsuloti yoki emasligini tekshirib beqishi kerakligini bildirgan. Fransiya Kengash palatasining muhit asrash gruppasining boshlig'i Guylav Gontard biz Fransiya va Yevropaning Amerikaninkiga yaqinroq pozitsiyada bo'lishini umid qilamiz degan. Cheklash kuchiga ega bo'lmagan mazkur qaror Xitoyning Uyg'urlarga qaratilgan sistemalik zo'ravonlik siyosatining irqiy qirg'inchilik tashkil qiladiganligini baholashni o'z ichiga olgan. Bu taklifga asosan Yevropa parlamenti va Yevropa ittifoqi kengashining yangi savdo quroli yasab chiqib, Xitoyning Sharq Turkistonda majburiy amgak bilan ishlab chiqargan mahsulotlarni import qilishini cheklash nishonlanmoqda. Zelenskiy NATOga a'zo bo'lishning Ukrainaning bexatarlik kapolati ekanligini bildirdi. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy Shimoliy Atlantik Akti tashkilotiga a'zo bo'lishning Ukrainaga nisbatan eng yaxshi bexatarlik kapolati ekanligini o'ttirg'a qo'ydi. Turkiya Ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Zelenskiy Moldaviyaning Ukraina chegarasining 20 kilometr yiroqlikdagi tarixiy Mimi qal'asida o'tkazilgan Yevropa siyosiy gavdasi boshliqlar yig'inidan keyin muxbirlarning savollariga javob berdi. Zelenskiy Ukrainaning NATO bilan bo'lgan yaqinlashishda ilgirlash hosil qilishi uchun hamma ishni qilishi va bu signalni ittifoqqa a'zo davlatlardan elishi kerak dedi. Zelenskiy Ukraina NATO a'zosi bo'lgan bo'lsa, Rossiya hujum qilmasligi mumkin edi dedi va so'zini davomlashtirib, bu eng yaxshi bexatarlik kapolatining NATO ekanligini ko'rsatib berdi deganlarni qayd qildi. Zelenskiy yana g'arbdagi sheriklarining Ukrainani F-16 kurashchi aeroplani bilan ta'minlashni qaror qilganligiga minnatdorlik bildirdi. Hamda Kiyevning zamonaviy urush aeroplanlariga ehtiyojli ekanligini ta'kidlab, biz aeroplanlarni topshirib olguncha yashashimiz kerak. Albatta shunday qilamiz, ammo buning uchun qo'g'dilishga muhtojmiz. Aeroplanlarimiz bo'lguncha biz texnik ko'p vatanparvar nomli havo mudofaa sistemalariga ehtiyojimiz bor dedi. Germaniya tashqi ishlar ministri Annalena Baerbock Rossiya Ukraina urushi davom qilayotgan ahvolda Ukrainaning Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti NATOga a'zo bo'lishi to'g'risida eg'iz ochqili bo'lmaydiganligini aytdi. Stoltenberg pat yaqinda Turkiyada ziyoratda bo'ladiganligini bildirdi. Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti bosh kotibi Jens Stoltenberg pat yaqinda Turkiyada ziyoratda bo'lib, prezident Rajab Tayyip Erdo'g'an bilan Shvetsiyaning NATOga a'zo bo'lishi masalasini muzokara qiladiganligini aytdi. Turkiya Ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Stoltenberg Norvegiyaning poytaxti Osloda o'tkazilgan g'ayri-rasmiy tashqi ishlar ministrlari yig'inidan ilgari muxbirlarning savollariga javob berdi. U Shvetsiyaning NATOga a'zo bo'lish masalasiga munosabatli bir savolga o'zining hafta boshida prezident Erdo'g'an bilan telefonlashganligini eskartgan holda javob berib, "Men pat yaqinda Anqaraga boraman. Aniq vaqti texi bekitilmadi" dedi.
Stoltenberg Shvetsiyaning NATOga a'zo bo'lish kelishimining tasdiqlanishi haqida Turkiyaga qanday uchurlarni berdiganligi to'g'risidagi bir savolga mening uchurim shuki, Shvetsiyaning NATOga a'zo bo'lishi Shvetsiya uchun foydali bo'lganidek, Skandinaviya davlatlari, Baltik dengizi rayoni, shundaqli NATO, Turkiya va boshqa ittifoqdoshlar uchun foydali. Uningdan boshqa bugundan, ya'ni 6-oyning 1-kunidan boshlab Shvetsiyada yangi terrorlikqa qarshi turish qonunining ijro qilinishga boshlaganligidan iborat reallikni ta'kidlayman. Bu shundaqli Shvetsiyaning Madridda imzolangan 3 taraf kelishimidagi majburiyatlarni ado qilganligining pakiti bo'ladi. Turkiyaning bir qism yo'lliq bexatarlik andishalarining borligini unutmasligimiz kerak. Chunki hech bir ittifoqdosh davlat Turkiyaga o'xshash terrorlik hujumlariga uchrab boqmadi. Shunga terrorlikning barliq turlariga qarshi Turkiya bilan hamkorlashishimiz nihoyat muhim. Men Shvetsiyaning NATOga kirish kelishimining pat yaqinda tasdiqlanganligiga ishonaman deb javob berdi. U yig'indan keyin e'lon qilgan bayonotida Turkiyadagi prezidentlik saylami va 28-navbatlik parlament a'zolari saylamining oxirlashganligini, navbatda Turkiya amaldorlari bilan Shvetsiyaning NATO a'zoligiga munosabatlik suhbatni qayta boshlash to'g'risida so'zlashishni xohlaydiganligini eskartdi. Sudandagi sargardonlar 1.600.000dan oshib ketdi. Turkiya Ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Sudandagi armiya bilan tez yordam berish kuchlari o'rtasidagi to'qinishlardan keyin uy makonlaridan ayrilib qolgan sargardonlarning soni 1.600.000dan oshib ketdi. Xalqaro ko'chmanlar tashkilotining bu vaqtdagi doklatiga qaraganda, yaqinqi 6 hafta ichida to'qinish va muqimsizlik sababidan 1.200.000 kishi davlat ichida sargardon bo'lib ketgan. 425.000 kishi panohlik izlab qo'shin davlatlarga ketgan. 69% kishi Xartum shahriga, 20% kishi G'arbiy Darfurga qochib ketgan. Misr, Liviya, Chad, O'rta Afrika Jumhuriyati, Janubiy Sudan va Efiopiyaga qochib ketganlarning 64%ni sudanliklar, 36%ni chet elliklar va o'z davlatiga qaytganlar tashkil qilgan. Sargardonlar eng ko'p kirgan davlatlar Misr, Chad va Janubiy Sudan bo'lgan. Egilishcha to'qinishlar tufaylidan insonparvarlik yordami uzilib qolgan bu davlat yemaklik, to'ralg'u va sog'lomlik buyumlariga jiddiy ehtiyojli ekan. Garchi ko'p qatim urush to'xtatish e'lon qilingan bo'lsa-mu, ammo to'qinishayotgan taraflar o'xshamagan rayonlarda davomli to'qinishmoqda. Hurmatli ko'ruvchilarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh atiki programmamizni ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.